Mana bugun bitta pilisos kelgan, Artel 2000 wattlik. Shu bitta narsaga tushunmayman, nima uchun mana shu filtrlarni yuvasizlar. Mana shu qopni, mana hozir yangisini ko'rsataman, qattiq bo'ladi. Qop ham qattiq bo'ladi, ustiga kirmitishni izolyatsiyasi bor. Bu ham mana yumshoq bo'lib qolgan, bu ham yumshoq bo'lib qolgan. Mana shu filtr motorning oldida turadi-da. Buni yuvish umuman mumkin emas buni. Nimaga desanglar, bu pryamoy motorga namni o'tkazib yuboradi. Hozir olaman, nam bo'lib turibdi. Yuvib olib kelgan. Motor ketgan uchun. Mana bu qop ham yuvilgan. Bu yuvilgandan keyin o'zini kilik germetishga yo'qotgandan keyin changni pryamoy motorga o'tkazib yuboradi. Shuning uchun yuvmaylar, faqat qoqib kompressor bo'lsa iloji bo'yicha changni tozalash kerak, bo'ldi, qaytadan qo'yish kerak, bo'ldi, tamom.